Endi o'zimga telefon qilib turib, ko'pkariga qiziqadigan yigitlar ko'pkari haqida she'r yozing, shoir aka devdi. Mana shu ko'pkari haqida yozgan she'rimizni sizlarga ulashamiz. Fikrlaringizni kommentga bildirib ketasizlar, yaxshi chiqqan bo'lsa ham, yomon chiqqan bo'lsa ham. Gijirdatib ot o'ynatgan palvonim, Tarloningni hayida yotar maydonim. Qo'shsha solim aytildiki sirtlonim, qo'shsha qilgin solimingni palvonjon. Qashqar, Surxon, Samarqandni to'ylading, necha savrin olding davra bo'ylading. Qoraga sen tana sudrab taylading, otni boshin ko'tar kerib palvonjon. Ko'pkariga kirgan erkak er bo'lar, ko'pkarini chopgan asl sher bo'lar. Sherga omad qushi kelib qul bo'lar. Ey. Otni devi davul urdi palvonjon. Sen haqingda azam shoir bitdi bayt. Kuchiniga kuch qo'shar tagingdagi ot. G'ayrat qilgin g'anim qilmasin jur'at. Qashqar elda noming qolsin palvonjon. Gijirdatib ot o'ynatgan palvonim, Tarloningni hayida yotar maydonim. Qo'shsha solim aytildiki sirtlonim, qo'shsha qilgin solimingni palvonjon. Qo'shsha qilgin solimingni palvonjon.